assalomu alaykum aziz abituriyentlar bugun sizlar bilan demak oltinchi mavzuga keldik yetib keldik 6. mavzu mahalliy hokimliklarning tashkil topishi mavzusi haqida bugun gaplashamiz demak boshladik mahalliy hokimliklar soni 5. 7. asrlarda o'n beshdan ortiq e, mayda hokimliklar bo'lgan bu hokimliklar avval iftallarga keyin esa turxoqonligiga bo'ysundirilgan ammo eftollar ham turg'oqonlar ham ularning ichki hayotiga deyarli demak aralashmagan shuning uchun ular e, deyarli mustaqil hokimliklar edi bu hokimliklar ichida eng yirigi bu so'xt hisoblangan so'xt hukmdori esa exshid deyiladi demak o'n e, beshtani de ichida eng yirigi so'xt so'xtning o'zi esa o'n bitta yirik mulklarni o'z tarkibida birlashtirgan o'rta asr davlatlari birlashmasi ittifoqida so' katta siyosiy nufuzga ega bo'lgan oldingi mavzularda ta'kidlagandik so'tliklar bu savdo masalasida ham juda judayam yetakchi xalq bo'lgan mazkur ittifoqda ya'ni so'tning e, markaziy qismlari bular zarafshon qashqadaryo vodiylari samarqand buxoro kesh ya'ni zarafshon va qashqadaryo vodiylari joylashgan asosiy shaharlari samarqand buxoro kesh hisoblanadi shunga o'xshagan jami o'n bitta mulkni o'z tarkibida birlashtirgan bu hokimlik ularning har biri o'z hokimiga harbiy chokarlariga va mis pul birligiga ega bo'lgan ekan demak o'sha bo'linib ketgan hokimliklarni o'zi ham alohida alohida o'zlarining hokimiga harbiy chokarlariga va mis puliga ega bo'lgan to'xta aholi albatta gavjum yashagan chunki rivojlangan taraqqiy etgan sodiylar dehqonchilik bog'dorchilik ayniqsa uzumchilikda de, judayam demak sohibkor bo'lgan sizga bitta vazifa oltinchi sinf darsligi haqida sizlar bilan gaplashdik oltinchi sinfda ham uzumchilik rivojlangan davlat bor edi bu davlat qaysi bu haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz yodingizga tushgan bo'lsa albatta buni komentariyada yozib qoldirishingizni iltimos qilgan bo'lardim demak so'diylar dehqonchilik bog'dorchilik ayniqsa ozumchilikda e, yaxshi natijalarga erishgan chorvachilikda esa so'lar hisori qo'ylari va otlari bilan juda yam mashhur bo'lgan ekan demak hisor qo'ylari va otlari bilan so'da hunarmandchilik ham juda yam yaxshi rivojlangan buni siot sifatida de, demak yetti yuz o'n sakkizinchi yilda e, samarqanddan xitoyga hadya tariqasida temir dubulg'a jo'natilgan shundan keyin xitoy qurolsozlari qo'shinni temir qalpoq ya'ni dubulg'alar bilan ta'minlagan ekanlar demak yetti yuz o'n sakkizinchi yilda yuborilgan ekan keyingi hokimlik bu tohariston hisoblanadi avvalambor tohariston deb o'zi qayerga nisbatan aytilgan bu haqida to'xtalamiz tohariston bu hozirgi janubiy o'zbekiston janubiy tojikiston va shimoliy afg'onistonni o'z ichiga olgan esingizda bo'lsa oltinchi sinfda o'tgandik baxtriya ya'ni qadimgi baxtriya davlati haqida gaplashgandik o'sha baxtriya davlatining hududi ilgi orta keyin tohoriston hududiga to'g'ri kelgan baxtriya ham xuddi shunaqa janubiy o'zbekiston janubiy tojikiston va shimoliy afg'oniston hududlarini o'z ichiga olgan edi yodingizda bo'lsa endi bu tahoristonni chegaralaymiz shimolda hisor tog'lari janubda hindikush g'arbda murg'ob va xirrud vodiysi va sharqda pomir bilan chegaralangan bu hokimlik demak e'tiborli bo'lamiz chegaralar juda yam muhim savollarga demak ko'p tushishi mumkin va ko'p kishi chalg'iydigan ma'lumot hisoblanadi shuning uchun bunga ko'proq e'tibor berishimiz kerak va eslab qolishga harakat qilishimiz kerak mana shunday chegaralarda agar eslab qolishga qiynalsangiz albatta xarita bilan shug'ullanishni tavsiya qilgan bo'lardim chunki xarita bilan shug'ullanib xaritada mana shu hududlarni xaritadan ko'rib chegaralarni bilib olsangiz o'shanda albatta anchayan esda qolishga bu narsa yordam beradi yana takrorlayman demak tohoriston shimolida hisor <laughs> tog'lari <laughs> janubda hindikush g'arbda murg'of va hirrud sharqda esa pomir <laughs> bilan chegaralangan ekan tohoriston <laughs> yigirma yettita tog' va tog'oldi viloyatlardan iborat bo'lgan asosiylari bular balx qunduz termiz chag'anyon xuttal kabi demak hokimliklari kichik kichik viloyatlari bor tahoristonning poytaxti esa balx shahri hisoblanadi tahoriston nomi qadimgi yunon baxtriy davlatini qulatgan chorvador qabila ya'ni yua chejilar tomonidan o'sha e, yo'q qilingan unon bax'triy o'sha yu chejilar nomidan olingan tahoriston hukmdorlari dastlab malik shoh keyinchalik esa yabg'o nomi bilan atalgan birinchi demak malik shoh aekan keyin esa yabg'o unvonini olgan kishilar boshqargan tohoriston aholisining asosiy qismi o'troq dehqonchilik bilan shug'ullangan hunarmandchilikda esa qurolsozlik sozlik va to'qimachilik juda ham yaxshi rivojlangan tohoristonda demak qurolsozlik sozlik, to'qimachilik uchta sohasi yaxshi rivojlangan tohoriston savdo aloqalarini olib borgan bular hindiston yaqin va uzoq sharq mamlakatlari bilan savdo madaniy aloqalar olib borgan hokimlik hisoblanadi va ta'oriston o'z chaqa tangalar ichki savdo muomalasida foydalangan ya'ni chaqa tangalar tizimiga ham ega bo'lgan keyingi hokimlik bu farg'ona hisoblanadi farg'ona hukmdori ham xuddi so'xniki kabi ixshit deb atalgan farg'ona yerlari judayam hosildor aholisi dehqonchilik bilan kun kechirgan asosiy dehqonchilik ekinlari farg'onada paxta va sholi hisoblangan demak markaziy shaharlar esa koson axsikat ya'ni xushkatam deyiladi va quva ya'ni qubo yani qadimgi nomlari berilib ketilyapti bu yerda koson axsikat quva shaharlari xullas farg'onaning markaziy shaharlari hisoblanadi qo'shni mamlakatlarga bo'yoq rangli shisha va dar dori darmon mahsulotlarini ko'proq sotgan ya'ni chiqargan demak bo'yoq rangli shisha dar dori darmon uchta mahsulotni aytishimiz kerak yilqichilik ham rivojlangan farg'onada oldinda demak oltinchi sinf Uh, tarixda tarix darsligida ham o'tgandik farg'ona otlari bilan juda ham mashhur edi uh, hatto xitoyliklar ularning biriga samoviy otlar nomini ham bergan edi haqiqatdan yilqichilik otchilik ya'ni rivojlangan uh, bu qurama va qoramozor tog'lari yonbag'rida demak rivojlangan ekan demak yilqichilik rivojlangan hududlari qurama va qoramozor farg'ona hokimligining keyingi hokimliklar bu choch va iloq chosh va iloq hokimliklari bu chirchiq va ohangaron vodiylarida joylashgan hokimliklar hisoblangan chirchiq va ohangaron ya'ni hozirgi toshkent hududlariga to'g'ri keladi manbalarda ulardan biri chosh ikkinchisi iloq nomi bilan atalgan choschning markazi choch hukmdori esa tudun ilohni markazi tunkat hokimi dehqon deyilgan demak chochning markazi choch hukmdori tudun iloqning markazi tunkat hokimi esa dehqon deb atalgan chunki biz darsligimiz boshida ham gaplashgan edik yodingizda bo'lsa ilgi raalarda qishloq hokimi dehqon bo'lgan shunda endi bu hokimlikda ham hukmdori dehqon deb atalyapti ya'ni eloqda g'arbiy turxoqonligining qarorgohi ya'ni poytaxti yettinchi asrning dastlabki choragida chochga ko'chirilgan ekan bu ham juda muhim ma'lumot bunga e'tibor beramiz demak choch 'arbi turxoqonlikning poytaxti bo'lgan ekan yettinchi asrning birinchi choragida yoki dastlabki choragida eslab solishtirib keting yettinchi asrning birinchi choragida boyagina gaplashdik o'sha g'arbiy turxoqonlikning eng kuchaygan davri ham aynan mana shu davrga to'g'ri keladi yettinchi asrning birinchi choragi yoki dastlabki choragi o'sha paytda poytaxt chochga ko'chirilgan hukmdor va malika uchun bu yerda o'ziga xos qarorgohlar qurilgan choch o'zining tanga pullar tizimiga albatta ega bo'lgan tangalarni old betida hukmdor surati teskari tomonida esa ot gajak dumli bars qoplon tasviri ba'zan ba'zan sulolaviy ayri tamg'a tushirilgan demak orqada har xil ko'proq tangani orqa tomonida ko'proq tasvirlar bor bular demak hukmdor orqa tomonda ot gajak dumli bars qoplon va sulolaviy ayri tamg'a oldida esa hukmdor surati tasvirlangan ekan ana bu rasmda demak choch tangasiga ge, misol keltirilgan yettinchi asrda zarb etilgan ya'ni old qismi ko'rsatilyapti bu yerda hukmdor tasviri tushirilgan ho'p keyingi ma'lumotga to'xtalamiz ba'zi paytda tangalarda hatto hukmdorga yonma yon malika tasviri ham demak chekilgan bu tasvir hum bu tasvir hukmdorning malikasi ya'ni xvatun xotini vazirlik darajasigacha ko'tarilganligidan dalolat beradi ya'ni bu paytda malikaning davlat boshqaruvida o'rni muhim ekanligidan bu narsa dalolat berib turgan xullas saroyda u xoqondan keyingi o'rinni egallagan shaxs hisoblangan chosh va eloq sertarmoq xo'jalikka ega bo'lib rivojlangan sohalari sug'orma dehqonchilik chorvachilik hunarmandchilik konchilik va savdo sotiq demak yuksak darajada rivojlangan ekan bu demak mashg'ulotlarni va sohalarni albatta yodlashingiz kerak bu juda ham muhim choch va iloq iqtisodiy jihatdan ham juda ham gullab yashnagan bunga asosiy sabab karvon yo'lining o'lka orqali o'tishi bunga sabab bo'lgan tabiiyki karvon yo'li o'tgandan keyin savdo sotiq ham albatta yaxshi rivojlanadi savdo sotiq rivojlangan joy esa albatta iqtisodiy jihatdan gullab yashnashi tayin endi boshqaruv ma'muriyatiga to'xtalamiz boshqaruv ma'muriyatining asosiy vazifasi fuqarolardan ka... boj soliq va yasoqlarni o'z vaqtida yig'ib olish va jamoat ishlariga aholini safarbar etishdan iborat bo'lgan demak soliqlarni bojlarni yasoqlarni yig'ib olish va jamoat ishlariga safarbar etish bu paytdagi boshqaruv organlarining yoki ma'muriyatining asosiy vazifasi hisoblangan kirim chiqimlar aniq va ravshan qayd etilib hujjatlashtirilgan ularga barmoq bosilib muhr bilan tasdiqlab qo'yilgan e, demak bu choshning umuman o'sha paytdagi hokimliklarning boshqaruv ma'muriyati haqidagi ma'lumotlar edi endi shahar memorchiligiga to'xtalamiz beshinchi yettinchi asrlarda o'rta osiyoda ijtimoiy hayotda ikkita o'zgarish yuz bergandi bu haqida biz oldingi darslarimizda ham gaplashganmiz yodingizda bo'lsa bu o'zgarishlar birinchi o'zgarish yerga egalik qilish munosabatlari o'rnatildi va mustahkamlanib bordi bu birinchi o'zgarish ikkinchi o'zgarish esa ko'chmanchi chorvadorlarning kirib kelishi va o'troqlashuvi shahar va qishloqlarning qiyofasi hamda aholisining turmush tarzi va işte, ijtimoiy ahvoliga jiddiy ta'sir ko'rsatdi xullas ko'chmanchi chorvadorlar boshladi va o'troqlashgan aholi bilan aralashdi o'troq aholi bilan ho'p mana shu ikkita o'zgarish o'sha 5 7 asrlardagi aholining ijtimoiy hayotidagi asosiy o'zgarishlar hisoblanadi qishloqlarda bu paytda ko'sh qasr qo'rg'on qo'rg'onchalar demak qurila boshlandi va bu narsalarning alohida albatta o'zlarining vazifalari bo'lgan asosan 4 ta vazifasi berib ketilyapti birinchi mudofaa inshoti ikkinchi chokorlar to'planadigan joy uchinchisi ma'muriy markaz to'rtinchisi esa oziq ovqat va qurol yaroq saqlanadigan ombor vazifasini bajargan o'sha paytda qurilgan ko'shklar qasrlar qo'rg'onlar to'rtta vazifasi bor mudofaa inshooti chokorlar to'planadigan joy ma'muriy markaz oziq ovqat va qurol yaroq saqlanadigan ombor o'rta asrlarda shaharlar uch qismdan iborat bo'lgan ular kohandis shahriston va rabot deb yuritilgan demak mm -hmm. uchala qism ko'handiz shahriston rabot ko'handiz bu ark ham deyiladi ya'ni uh, hukmdor qarorgohi joylashgan qism shahriston esa o'sha davlat amaldorlari va uh, davlat boshqaruvida muhim rol o'ynagan shaxslarning istiqomat qiladigan joylari rabot esa o'sha hunarmandlar va savdogorlarning go'zarlari mahallalari joylashgan qismi hisoblanadi asosan shahar devorlari bo'ylab oqib o'tgan anhor esa albatta xandaq vazifasini bajargan o'sha toshkent haqida ma'lumot bergan arab mualliflari bular ibn havqal va ishtahriylar hisoblanadi ya'ni arab yozuvchilari hisoblanadi ular toshkentni binkat deb atagan o'sha paytda toshkentning yigirma ikkita darvozasi mavjud bo'lgan ekan bugungi mavzularimizda demak hozirgi aytib o'tgan ma'lumotlarimiz edi o'sha ma'lumotlarni demak yana bir bor takrorlab mazmunini tushunib keyin eslab qolishga harakat qilishingizni so'rayman demak bugungi mavzumiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman e, ma'lumotlarimiz shulardan iborat rasm o'zi kam ekan o'zi bitta rasmi bor ekan bu haqida gaplashdik demak hozircha mavzu haqida ma'lumotlarimiz shulardan iborat darslarimizgacha xayr omon bo'ling darslarimiz haqida fikr mulohazalar bo'lsa albatta kommentariyda yozishni yoddan chiqarmang kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'lishni esdan chiqarmang va kanalimizga yaqinlaringizni do'stlaringizni taklif qilishni hamda video darslarimizga yoqqan bo'lsa ozgina bo'lsa ham nafi tegayotgan bo'lsa layk like bosishni unutmang hozircha shular keyingi darslarimizgacha xayr omon bo'ling